अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तक़ीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़्दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। आजकल बदरी सहाबा का मैं जिक्र कर रहा हूँ। Men shu kunlarda Badr jangida qatnashgan sahobalarni zikr qilmoqdaman. Ba'zi sahobalarning tarjima holi va voqealari tarix hamda rivoyatlarda batafsil uchraydi. Ba'zilarining tarjima holi esa nihoyatda qisqa. Nima bo'lgandayam Badr jangida qatnashgan sahobalarning maqom martabasi nihoyatda yuqori. Garchi ularning tarjima holi qisqaroq bo'lsa ham, ularni bayon etish lozim. Bugun men zikr qiladigan sahobalardan ba'zilarining tarjima holi nihoyatda qisqa. Bulardan eng birinchisi Subay ibn Qays ibn Ayshadir. Ba'zilar uning buvasi nomini Abasa deb yozganlar. Ba'zilar esa Aysha deb yozganlar. Qisqasi u zot Xazraj qabilasidan bo'lib Ansoriy sahoba edi. Badr va Uhud janglarida ishtirok etgan. Onasining ismi Xadija binti Umar ibn Zayddir. Uning bir o'g'li Abdullah edi. Onasi Banu Jidora qabilasidan bo'lgan. U bolaligida vafot etgan. Undan tashqari uning hech farzandi yo'q edi. Hazrat Ubada ibn Qays uning birodari edi. Uning yana bir birodari Zayd ibn Qays ham bor edi. Ikkinchi sahoba Anis ibn Qatodadir. Bu kishi Uhud jangi paytida vafot etgan. Ba'zi kishilarning rivoyatlariga ko'ra uning nomi Anisdir. Biroq to'g'ri ismi Anisdir. Muhammad ibn Ishoq va Muhammad ibn Umar uning nomini Anis deb yozganlar. U zot Badr jangida payg'ambar sallallohu alayhi va sallam bilan birga qatnashgan va Uhud jangida shahid etilgan. Uning farzandlari ham yo'q edi. Yana bir rivoyatga ko'ra Xunsa binti Xuddom Hazrat Anis ibn Qatoda Uhud jangida shahid etilgan payt zavjasi edi. Yana bir sahoba Hazrat Malayl ibn Vabra edi. Uning nomi haqida ham turli rivoyatlar bor. Ibn Ishoq va Abu Naim uning nomini Malayl ibn Vabra ibn Abdul Karim ibn Khalid ibn Ajlon deb yozganlar. Ammo Umar va Kalbi uning nomini Malayl ibn Vabra ibn Khalid ibn Ajla deb yozishgan. Bu nasl nasabdan Abdul Karim chiqib ketgan. Bu kishi ham Xazraj qabilasidagi Banu Ajlon oilasidan edi. Badr va Uhud janglarida ishtirok etgan.
uning farzandlaridan Zayd hamda Habiba bor edi. Ularning onasi Umme Zayd bint Nazla ibn Malik edi. Hazrat Malayldan nasl uzoqqa cho'zilmagan. U kishi Xolid ibn Ajlon deb chaqirilar edi. Bir rivoyatga ko'ra, bu sahoba Badr hamda qolgan barcha janglarda payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bilan birga qatnashgan. Yana bir sahoba Hazrat Nawfal ibn Abdullah ibn Nazla edi. U Uhud g'azotida vafot etgan. Ba'zilar uning to'liq ism sharifini Nawfal ibn Salba ibn Abdullah ibn Nazla ibn Malik ibn Ajlon deb yozganlar. U zot Badr hamda Uhud g'azotlariga qatnashgan. Uhud g'azotida shahid bo'ldi. Uning zurriyoti ham uzoqqa cho'zilmadi. Yana bir sahoba Hazrat Vadiya ibn Amr edi. Ibn Kalbi uning nomini Vadiya ibn Amr ibn Yasar ibn Auf deb bayon qilgan. Abu Mashar esa uning nomini Rafa ibn Amr ibn Jarad deb yozgan. U Banu Juhayna qabilasidan edi. Bu qabila Banu Najjar bilan bitim tuzgan edi. Bu sahoba Badr hamda Uhud jangida ishtirok etgan. Hazrat Rabiya ibn Amr esa uning birodari edi. Yana bir sahoba Hazrat Yazid ibn Munzir ibn Sarah ibn Khunasdir. Bu sahoba Banu Khazraj qabilasidan bo'lib Aqaba baytida ishtirok etgan. Nabiy sallallohu alayhi va alihi vasallam esa Hazrat Yazid ibn Munzir va Amir ibn Rabiya o'rtasida birodarchilikni o'rnatgandilar. Bu sahoba Badr hamda Uhud jangida ishtirok etgan. U vafot etganda farzandlari yo'q edi. Uning birodari Maqir ibn Munzir Aqaba bayti Badr va Uhud jangida ishtirok etgan. Yana bir sahoba Hazrat Xorija ibn Humayr Ashja'i edi. Tarixlarda uning ism sharifi to'g'risida ixtilof bor. Ibn Ishoq uning ism sharifini Xorija ibn Humayr deb yozadi. Musa ibn Uqba esa nomini Harsa ibn Humayr deb yozgan. Vaqidi uning nomini Hamza ibn Humayr deb yozgan. Uning otasining nomi to'g'risida ham ixtilof bor. Ba'zilar Humayr deb yozishgan, ba'zilar esa otasining nomini Jamira va Jamir deb yozganlar. Nima bo'lganda ham bu sahobaning Ashja qabilasidan bo'lganligiga barchasi ham fikrdirlar. Bu qabila Banu Khazraj qabilasi bilan bitim tuzgan edi. Birodarining nomi Abdullah ibn Humayr bo'lib, u Badr jangida u bilan birga ishtirok etgan. Yana bir ansari sahoba Suraqa ibn Amr bor edi. To'liq ism sharifi Suraqa ibn Amr ibn Atiya ibn Hansa ansari edi. U kishi 8-hijriy yilning Jamadiyul Avval oyida Muta jangida vafot etdi. Suraqa ibn Amr ibn Atiya ibn Hansa ansari onasining nomi Atiba bint Qays edi. Suraqa ansorlarning obro' e'tiborli qabilasi Banu Najjardan edi. Uning islomni qabul qilishi haqida turli rivoyatlar bor. Ba'zilarga ko'ra u kishi payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallamning hijrat qilishlaridan bir oz muddat oldin, ba'zilarga ko'ra u kishi payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallamning hijrat qilganlaridan bir oz muddat so'ng islomni qabul qilgan. Payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallam Nahja Mavla Amr hamda Suraqa ibn Amr o'rtasida birodarchilikni o'rnatgan edilar. U zot Badr, Uhud, Xandaq va Xaybar janglarida qatnashgan. Shuningdek, Hudaybiya sulhida hamda Umratul Qazo paytida ham payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bilan birga bo'lgan. Suraqa ibn Amr Rizvon baytida ishtirok etgan. Baxtli sahobalar ro'yxatidan joy olish sharafiga ham ega bo'lgan. Uning zurriyati davom etmagan.
Yana bir sahaba Hazret Ubad ibn Qays'dir. U kishi ham 8-hijriy yili Muta jangida vafot etgan. Uning nomi to'g'risida ham turli rivoyatlar bor. Uning nomi Ubada ibn Qays ibn Isha ham uchraydi. Shuningdek, buvasining nomi Abasa deb bayon qilinadi. Hazrat Ubada Hazrat Abu Dardoning amakisi edi. Hazrat Ubada Badr, Uhud, Xandaq va Xaybar janglarida payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bilan birga bo'lgan. Hudaybiya sulhida ham mavjud edi. Muta jangida shahid bo'lgan. Yana bir sahaba Hazrat Abu Ziyah ibn Sobit ibn Nu'mandir. Bu sahaba 7-hijriy yili vafot etdi. Bir rivoyatga ko'ra, uning ism sharifi Umayr ibn Sobit ibn Nu'man ibn Umayya ibn Imraul Qaysdir. Ikkinchi rivoyatga ko'ra, Nu'man ibn Sobit ibn Imraul Qaysdir. U zot o'z kunniyati Abu Ziyah nomi bilan mashhur. Badr jangi, Uhud jangi, Xandaq jangi va Hudaybiyada ham ishtirok etgan. Xaybar g'azotida 7-hijriy yili shahid bo'ldi. Rivoyatga ko'ra, bir Yahudi uning boshiga qilich bilan hujum qilganda boshi kesilgani sabab shahid bo'lgan. Yana bir sahoba Hazrat Anasadir. Bu sahoba Badr g'azotida vafot etgan. Ammo bu haqda ixtilof bor. Ba'zilarga ko'ra, u kishi Hazrat Abu Bakr xalifaligi davrigacha barhayot bo'lgan. Nima bo'lganda ham payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning ozod qilgan habashi quli edi. Uning ism sharifi Anasa hamda Abu Anasa ham bayon etiladi. Shuningdek, ba'zilarga ko'ra uning kunniyati Abu Masruh edi. Hazrat Anasa islomning ibtidoiy davrida islomni qabul qilgan. Hijrat qilib Madinaga kelgan. U yerda Hazrat Sa'd ibn Haysamaning uyida mehmon bo'lib turdi. O'lguniga qadar payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga xizmat qilish uning yoqimli ishi bo'lgan. U kishi nihoyatda ko'p itoat qilar edi. U haqda o'tirganda ham payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan ruxsat olib o'tirar edi deb rivoyat qilinadi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bilan birga Badr jangida ishtirok etgan. Yana bir sahaba Abu Qabasha Salimdir. Uning kunniyati Abu Qabashadir. U kishi Hazrat Umar radhiyallohu ta'ala anhuning xalifalik davrida vafot etdi. Ba'zilarga ko'ra uning nomi Salmo edi. Bu sahaba Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning ozod qilgan farslik quli edi. U Badr jangida qatnashgan sahobadir. U kishi Os nomli joyda tavallud topgan. Uning vatani hamda nom nasabi to'g'risida turli rivoyatlar uchraydi. Uni ba'zilar Farsi, ba'zilar Dovsi, ba'zilar esa Makkalik deb qayd etishadi. U kishi ham islomning ibtidoiy davrida islomni qabul qilgan. Hijratga ruxsat berilganda Madinaga ketib qolgan. Badr jangi bilan birgalikda barcha janglarda payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bilan birga bo'lgan. Hazrat Abu Qabasha Madinaga hijrat qilganida Hazrat Kulsum ibn al-Hadamning uyida istiqomat qildi. Yana bir rivoyatga ko'ra, u kishi Sa'd ibn Haysama uyida mehmon bo'ldi. Hazrat Umar radhiyallohu ta'ala anhu xalifa etib tayinlangan birinchi kuni 13-hijriy yilining 22-Jamadiyus Sonni kuni Hazrat Abu Qabasha vafot etdi. Yana bir sahoba Hazrat Marsad ibn Abu Marsaddir. U kishi Raji nomli joyida 3-hijriy yilining Safar oyida vafot etdi. U kishi Badr jangiga qatnashgan sahoba edi. Hazrat Hamza ibn Abdul Muttalib bilan bitim tuzgan. Bu sahoba o'z otasi bilan Badr jangida ishtirok etgan. Islomning ibtidoiy davrida islomni qabul qilish sharafiga ega bo'lgan.
Badr jangidan oldin Madinaga hijrat qilib ketib qolgan. Payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallam u hamda Hazrat Os ibn Somit o'rtasida birodarchilikni o'rnatganlar. Badr jangi kuni bu sahaba Subul nomli ot minib kelgan. Ibn Ishoqning qayd etishicha Hazrat Marsad radhiyallohu ta'ala anhu Nabiy sallallohu alayhi vasallam Raji tomonga yuborgan askarlar guruhining qo'mondoni edi. Bu voqea 3-hijriy yilning Safar oyida ro'y bergan. Ba'zilarga ko'ra mazkur guruhining qo'mondoni Hazrat Osim ibn Sobit edi. Uning shahid bo'lish voqeasi shunday rivoyat qilingan. Banu Azal hamda Qora qabilalari islomni qabul qilganlarini ko'rsatib, Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga diniy ta'lim o'rgatish uchun ozgina o'qituvchilarni yuborishni iltimos qildilar. Shunda Payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallam Hazrat Marsad radhiyallohu ta'ala anhu yoki Hazrat Osim radhiyallohu ta'ala anhuning qo'mondonligi ostida bir guruhni yuborganlar. Bu haqda rivoyatlarda ixtilof bor. Bu kishilar Raji nomli joyiga yetib borganlarida Banu Azal qabilasi yalang'och qilichlar olib kelib, bizning maqsadimiz sizlarni qatl etish emas, balki sizlar evazingizga biz Makkaliklardan mol davlat olmoqchimiz. Biz sizlarni muhofaza qilishga ahd qilamiz dedilar. Shunda Hazrat Marsad radhiyallohu ta'ala anhu, Xolid radhiyallohu ta'ala anhu va Hazrat Osim radhiyallohu ta'ala anhu biz sizlarning ahdlaringizga ishonmaymiz deb urushayotgan holda jonlarini berib qo'ydilar. Yana bir sahaba Hazrat Abu Marsad ibn Os ibn al-Husayn G'anvodir. U kishi 12-hijriy yili vafot etgan. Ba'zi kishilarga ko'ra uning kunniyati Abu Hasan bo'lib, Shomda istiqomat qilar edi. Bu sahaba islomning ibtidoiy davrida islomni qabul qilgan. Hijratga ruxsat berilgandan so'ng Madinaga ketib qolgan. Payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallam uning va Hazrat Ubada ibn Somit o'rtasida birodarchilikni o'rnatganlar. Hazrat Abu Marsad va uning o'g'li Marsad Madinaga hijrat qilganlarida ikkalasi Hazrat Kulsum ibn al-Hadam uyida istiqomat qilishdi. Ba'zilarga ko'ra ular ikkalasi Hazrat Sa'd ibn Haysam uyida istiqomat qilishdi. Hazrat Abu Marsad barcha g'azotlarda Payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallam bilan birga bo'lgan. Hazrat Abu Marsadga tarixda shu maqom martaba ham ato etilganki, Hazrat Xotib ibn Abi Balta Makkani fath etishdan oldin o'z farzandlarini muhofaza qilish munosabati bilan Makkaliklarga yashirin ravishda xat orqali xabar yetkazmoqchi bo'ldi. Alloh taolo Payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallamga xabar berib qo'ygan. Chunonchi Nabiy sallallohu alayhi va alihi vasallam o'shta otliqni xat olib ketayotgan ayol tomon jo'natdilar. Bu otliqlar mazkur xatni qaytarib olishdi. Bu otliqlardan bittasi Hazrat Abu Marsad edi. Hazrat Ali radhiyallohu ta'ala anhu rivoyat qilib shunday deydilar: Nabiy sallallohu alayhi vasallam meni Abu Marsad G'anvo hamda Zubayrni bu topshiriq bilan jo'natdilar. Biz otlarga mingan edik. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam dedilar: sizlar yo'lga otlaninglar. Ravza Xoh nomli joyiga yetib borganlaringizda mushriklardan bo'lgan bir ayolni uchratasizlar. Unda Hazrat Xotib ibn Balta mushriklar nomiga yozgan xat bor. Bu rivoyat Buxoriyda qayd etilgan. Bu sahaba Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan bir hadisni rivoyat qilgan. Muslim va Bag'aviyda bu hadis yozilgan. U kishi rivoyat qilib shunday deydi: Men Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan qabrlar ustida o'tirmanglar, na ular tomonga yuzlanib namoz o'qinglar deb marhamat qilayotganlarini eshitganman. Bu sahaba Hazrat Abu Bakr Siddiq,
xalifalik davrlarida 12-hijriy yili 66 yoshda vafot etdi. Yana bir sahoba Hazrat Salid ibn Qays ibn Amrdir. Bu kishi 14-hijriy yili vafot etgan. Uning to'liq ism sharifi Hazrat Salid ibn Qays ibn Amr ibn Ubayd ibn Malikdir. Hazrat Salid ibn Qays hamda Hazrat Abu Salma ikkalasi islomni qabul qilgandan so'ng Adi ibn Najjar oilasining butlarini sindirib tashlashdi. Payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallam Madinaga hijrat qilib tashrif buyurganlarida Nabiy sallallohu alayhi va alihi vasallam tuya mingan holda Madina shahriga kirayotgan edilar. Shunda har bir qabila Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mening uyimda istiqomat qilsinlar deb xohlar edi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam tuyasi uning tog'asi Banu Adi uyiga yetib borganda Hazrat Salid ibn Qays, Abu Salid va Asira ibn Abu Xorija tuyani to'xtatmoqchi bo'lganda Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mening tuyimni qo'yaveringlar. Hozir unga buyurilgan Alloh taolo qayerda xolasa u yerda o'zi cho'kilib oladi deb marhamat qildilar. Hazrat Salid Badr, Uhud, Xandaq va boshqa barcha g'azotlarda Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bilan birga qatnashdi. Jasrobi Ubayd jangida 14-hijriy yili Hazrat Umar xalifaligi davrida shahid etilgan. Hazrat Mujazzar ibn Ziyod Uhud jangida shahid bo'lgan. Mujazzar uning laqabi bo'lib semiz degan ma'noni bildiradi. Payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallam Hazrat Mujazzar hamda Oqil ibn Bakir o'rtasida birodarchilikni o'rnatgan edilar. Yana bir boshqa rivoyatga ko'ra Nabiy sallallohu alayhi vasallam Hazrat Mujazzar hamda Hazrat Uqasha ibn Mihsin o'rtasida birodarchilikni o'rnatgan edilar. Hazrat Mujazzar Badr va Uhud jangida ishtirok etgan. Ibn Ishoqqa ko'ra Nabiy sallallohu alayhi vasallam Abu Baxtarini qatl etishdan man etgan edilar. Zero u Makkada odamlarni Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga aziyat yetkazishdan man etar edi. Buning evaziga Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam uni qatl etmanglar deb marhamat qilgan edilar. U kishi o'zi ham Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga hech qanday aziyat yetkazmas edi. Bu kishi Qurayshiylar, Banu Hashim hamda Bani Muttalibga qarshi tuzgan shartnomaga xilof ish tutgan kishilardan edi. Hazrat Mujazzar Abu Baxtari bilan uchrashganda, "Ay Abu Baxtari, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam sizni o'ldirishdan bizni qaytarganlar" dedi. Abu Baxtari bilan uning bir sherigi ham bor edi. U bilan Makkadan chiqqan edi. Bu kishi Banu Lays qabilasidan bo'lib, nomi Junada ibn Maliha edi va Abu Baxtarining nomi esa Os edi. Abu Baxtari dedi, "Sherigim nima bo'ladi?" Hazrat Mujazzar dedi, "Xudoga qasamki, sherigingizni tirik qo'ymaymiz." Nabiy sallallohu alayhi vasallam yolg'iz siz haqqingizda buyurganlar. Abu Baxtari dedi, "Unda biz ikkalamiz birga olamiz. Men makkalik ayollar falonchi kishi o'z hayoti uchun sherigidan voz kechdi deb aytib yurishlarini yoqtirmayman." Shunda ular ikkalasi urushish uchun hozir bo'lishdi. Urushayotib Hazrat Mujazzar uni qatl etdi. Hazrat Mujazzar Nabiy sallallohu alayhi vasallam huzurlarida hozir bo'lib shunday dedi: "Sizni haq bilan yuborgan Alloh taolaning zotiga qasamki, men uni ta'kidlab asir bo'lishini aytgan edim. Men uni huzuringizga olib kelardim. Biroq u unamadi. Nihoyat u men bilan jang qildi va men uni o'ldirib qo'ydim." Hazrat Mujazzarning zurriyati Madina hamda Bag'dodda mavjud edi. Abi Voizaning rivoyatiga ko'ra, Uhud jangida shahid bo'lganlardan 3 kishi bir qabrda dafn etilgan.
ular jumlasidan Mujazzir ibn Ziyod, Nu'man ibn Malik va Abda ibn Hassos edilar. Biroq yana bir rivoyatga ko'ra Hazrat Anisa binti Adi payg'ambar sallallohu alayhi vasallam xizmatlarida hozir bo'lib, "Ya Rasululloh, Badr jangida qatnashgan o'g'lim Abdullah Uhud jangida shahid bo'lgan. Istagim shuki, men o'z o'g'limni uyimga yaqinroq joyda dafn etay, toki men unga yaqinroq bo'lay", dedi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ruxsat berdilar. Yana shunday hal bo'ldiki, Hazrat Abdullah bilan birga uning do'sti Hazrat Mujazzir ham bir qabrda dafn qilinadi. Chunonchi ikkala do'st bir chimmatga o'rab, tuyaga ortib Madinaga yuborildi. Ulardan Abdullah semiz jussali edi. Mujazzir esa ozg'in. Rivoyatga ko'ra, tuyaga ortilganda ikkalasi teng tushdi, ya'ni vazni bir xil bo'ldi. Tuyadan tushirganlar buni ko'rib hayratlanib payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga aytib berganlarida Rasululloh sallallohu alayhi vasallam amallari ular o'rtasida tenglik qilib qo'ygan dedilar. Yana bir sahoba Hazrat Hubob ibn Munzir ibn Jamudir. U kishi Hazrat Umar xalifaligi davrida vafot etgan. Hazrat Hubob ibn Munzir Badr, Uhud, Xandaq va qolgan barcha g'azotlarda payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bilan birga bo'lgan. Uhud jangida payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bilan turib sobit qadamlik ko'rsatdi. U payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga o'lim uchun bayat qildi. U haqida Hazrat Mirza Bashir Ahmad sohib ham o'zining Xotimun Nabiyyin asarida shunday yozganlar. Islomiy lashkar qarorgoh qilib olgan joyi unchalik muhim joy emas edi. Shu sababdan Hubob ibn Munzir Nabiy sallallohu alayhi vasallamdan "Siz bu joyni Alloh taolaning vahiysiga binoan tanladingizmi yoki harbiy strategiya sifatida tanladingizmi?" deb so'raganda payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallam shunday dedilar: "Bu haqda Alloh taolaning hech qanday buyrug'i yo'q. Siz agar qandaydir maslahat bermoqchi bo'lsangiz, bering." Hazrat Hubob ibn Munzir dedi: "Mening fikrimcha bu ma'qul joy emas. Agar biz yana oldinlab Qurayshga yaqinroq buloqni qo'lga kiritib olsak, yaxshiroq bo'ladi. Men u buloqni bilaman. Uning suvi yaxshi hamda ko'proq bo'ladi." Nabiy sallallohu alayhi vasallamga bu maslahat yoqdi. Quraysh tepalikdan hali nariroqdagi joyini qarorgoh qilib olgan edilar. Buloq bo'sh edi. Shuning uchun musulmonlar ildimlab buloqni qo'lga kiritib oldilar. Qur'oni Karimda ishora qilinganidek, u payt buloqda yetarli miqdorda suv ham yo'q edi. Musulmonlarga suv tanqisligi sezilar edi. Yana shu muammo ham bor ediki, musulmonlar vodiyning qaysi joyida tushgan bo'lsalar, u unchalik ma'qul emas edi. Zero u yerda qum ko'proq edi. Shu sababdan qadam bosishlari og'irlashayotgan edi. So'ngra Alloh taolaning marhamati bilan yomg'ir yog'di. Yana musulmonlarga havuz qilib olib, suvni yig'ish fursati ham topildi. Bir foyda shu ham bo'ldiki, qum qotib qoldi, oyoqlari esa botmay qoldi. Ikkinchi tomonda Quraysh turgan joy loyga aylandi. U tomondagi suv ham bir oz loyqa bo'lib ketdi. Hazrat Ibn Abbos shunday rivoyat qiladi: Hazrat Jibrayil Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga nozil bo'lib, Hazrat Hubob ibn Munzir bergan maslahat to'g'ridir dedi. Nabiy sallallohu alayhi vasallam: "Ey Hubob, siz aqlli maslahat berdingiz", dedilar. Badr jangida Xazraj qabilasi bayrog'i Hazrat Hubob ibn Munzirda edi. Hazrat Hubob ibn Munzir Badr jangida ishtirok etgan payt 33 yoshda edi. Hazrat Mirza Bashir Ahmad sohib o'z asari Sirati Xotimun Nabiyyinda yana deydilar:
Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga o'z muxbirlari orqali Quraysh lashkarining yaqinroq kelishi xabari yetgach, u zot sallallohu alayhi vasallam o'zlarining bir sahobalari Hubob ibn Munzirni dushmanning soni va kuchini bilish uchun jo'natib, yana ta'kidlab shunday dedilar: agar dushman kuchliroq bo'lsa va musulmonlar uchun xavfli vaziyat bo'lsa, unda qaytib kelib odamlar orasida soni ko'proq ekanligini zikr etmang, balki alohida xabar qilasiz, toki musulmonlar orasida sarosiymalik tarqalmasin. Hazrat Hubob nihoyatda sezgirlik bilan yashirincha borib, qaytib kelib barcha vaziyatni payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallamga aytib berdi. Yahyo ibn Sa'ddan quyidagicha rivoyat qilinadi: payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Qurayza hamda Nazir kuni odamlardan maslahat so'raganlarida Hazrat Hubob ibn Munzir turib shunday dedi: mening fikrimcha biz qasrlar o'rtasidagi joyni qarorgoh qilib olaylik, ya'ni ularga yaqinroq boraylik, toki u yerdagi vaziyat bizga oydinlashsin va kuzatib ham turaylik. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bu maslahatga amal qildilar. U zot Hazrat Umar xalifaligi davrida vafot etgan. Nabiy sallallohu alayhi va alihi vasallam vafot etganlarida musulmonlarning ahvoli qanaqa edi va Hazrat Abu Bakr Siddiq buni qanday qarshiladilar? Bu haqidagi voqea shunday rivoyat qilinadi. Hazrat Abu Bakr Siddiq Alloh taolaga maqtovlar aytib shunday dedilar: qaranglar, kimki Muhammad Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga ibodat qilayotgan bo'lsa, u eshitib olsin, Muhammad Rasululloh albatta vafot etdilar. Kimki Alloh taolaga ibodat qilayotgan bo'lsa, u esda tutsin, Alloh taolo barhayotdir, u hech qachon o'lmaydi. Yana Abu Bakr Siddiq innaka mayyitun va innahum mayyitun degan oyatni tilovat qildilar. Ya'ni sizlar ham o'lguvchisizlar va ular ham o'lguvchidirlar. So'ngra u kishi yana quyidagi oyatni tilovat qildilar: va ma Muhammadun illa rasul qad xalat min qablihi rusul afa mata aw qutilan qalabtum ala aqabikum va man yanqalib ala aqibayhi falan yazurrallaha shay'a va sayajzillahu shakirin. Ya'ni Muhammad faqat bir payg'ambardir, xolos. Albatta undan oldingi payg'ambarlar o'tib ketgandir. Bas agar bu ham vafot etsa yoki qatl etilsa, sizlar o'z izingizga qaytasizlarmi? Va kimki iziga qaytsa, u Allohga mutlaqo ziyon yetkaza olmaydi va Alloh albatta shukr qilguvchilarni mukofotlaydi. Sulaymon deydi: biz buni eshitib shunchalik ko'p yig'ladikki, ovozlarimiz bo'g'ilib qoldi. Ansorlar Bani Saodaning uyida Hazrat Sa'd ibn Uboda yonida to'planishib, bittasi bizdan, bittasi sizlardan amir bo'lsin dedilar. Hazrat Abu Bakr, Hazrat Umar ibn Xattob, Hazrat Abu Ubayda ibn al-Jarroh uning oldiga bordilar. Hazrat Umar gapirmoqchi bo'lganda Hazrat Abu Bakr uni to'xtatib qo'ydilar. Hazrat Umar deydilar: men gapirish uchun o'zimga yoqqan nutqni tayyorlagan edim. Hazrat Abu Bakr o'shanday gapira olmaydi deb tashvishlanardim. Shundan so'ng Hazrat Abu Bakr nutq qildilar. Bu nutq shunday mukammal ediki, barcha kishilarning nutqlaridan kuchliroq edi. U zot o'z nutqlarida biz amirmiz, sizlar vazirsizlar deb ham aytganlar. Hubob ibn Munzir buni eshitgach, aslo hech ham bunday emas. Xudoga qasamki, biz bunday qilmaymiz. Bir amir bizdan, ya'ni ansorlardan va bir amir sizlar, ya'ni Qurayshdan bo'ladi, dedi. Hazrat Abu Bakr radhiyallohu taala anhu javoban dedilar: yo'q, biz amirmiz, sizlar vazirsizlar. Zero Quraysh nasl nasab jihatidan barcha arablardan afzalroqdir. Ular nasl nasab jihatidan qadimiy arablardir. Shuning uchun Umar yoki Abu Ubaydaga
bayat qilib olinglar. Hazrat Umar dedilar, yo'q, biz sizga bayat qilamiz. Zero siz sardorimizsiz, bizdan yaxshiroqdirsiz. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga bizdan ko'ra eng sevimliroqsiz. Bu gaplarni aytgach, Hazrat Umar Hazrat Abu Bakrning qo'llarini ushlab u zotga bayat qildilar va boshqa kishilar ham bayat qildilar. Shu payt barcha bayat qilib olishdi. Hazrat Hubob ibn Munzirdan shunday rivoyat qilinadi. Hazrat Jabroil alayhissalom Muhammad sallallohu alayhi vasallam huzuriga kelib, siz bu dunyoda o sahobalaringiz bilan yashashni yoqtirasizmi yoki Parvardigoringiz tomon va'da qilingan ne'matli jannatlar bilan sizga yoqqan va ko'zlaringizni quvontiradigan narsalar bilan qaytishni yoqtirasizmi? Bu ikkala narsadan qaysi biri sizga sevimliroqdir deb so'radi. Shunda payg'ambar sallallohu alayhi vasallam sahobalarga sizlar qanday maslahat berasizlar deb so'radilar. Sahobalar dedilar, ey Allohning payg'ambari, bizga shu narsa yoqimliroqdirki, siz biz bilan birga yashang. Dushmanlarimiz kamchiliklaridan bizni xabardor qiling. Alloh taolo ularga qarshi bizga yordam qilsin deb duo qiling. Siz bizni samoviy xabarlardan voqif eting. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam men tomon qarab dedilar, sizga nima bo'ldi? Siz sukut saqlab indamay turibsiz. Shunda men dedim, ey Allohning payg'ambari, Alloh taolo siz uchun nimani yoqtirgan bo'lsa, uni tanlab oling. U zot sallallohu alayhi vasallam mening gapimni yoqtirdilar. Yana bir sahoba Hazrat Rifa ibn Rafi ibn Malik ibn Ajlandir. Bu sahoba ham ansorlardan edi. Bu kishi Amir Muaviya amirligining dastlabki kunlarida vafot etdi. Hazrat Rifa ibn Rafi ibn Malik ibn Ajlanning kunniyati Abu Muazdir. Onasining nomi Umme Malik binti Ubay ibn Sulul edi. U munofiqlarning boshlig'i Abdullah ibn Ubay ibn Sululning singlisi edi. Mazkur sahoba Aqaba baytida qatnashgan. U Badr, Uhud va Xandaq janglari hamda Rizvon bayti, shuningdek boshqa barcha g'azotlarda ham payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bilan birga bo'lgan. Uning Xalod ibn Rafi hamda Malik ibn Rafi nomli ikki birodari bo'lib, ular ham Badr jangida ishtirok etganlar. Hazrat Muoz o'z otasi Rifa ibn Rafidan rivoyat naql qilgan. Otasi Badr jangida qatnashganlardan edi. U rivoyat qilib shunday deydi: Jabroil alayhissalom payg'ambar sallallohu alayhi vasallam huzurlariga kelib, siz musulmonlar orasida Badr jangida qatnashganlarni qanaqa darajada tutasiz deb so'radi. U zot sallallohu alayhi vasallam javoban dedilar: eng yaxshi musulmon. Yoki payg'ambar sallallohu alayhi vasallam shunga o'xshash so'zni marhamat qilganlar. Hazrat Jabroil alayhissalom xuddi shunday Badr jangida qatnashgan farishtalar ham afzalroqdirlar dedi. Bu rivoyat Sahih Buxoriyda naql qilingan. Hazrat Sayyid Zaynul Abidin Shoh sahib Buxoriyga sharh yozgan. Unda farishtalarning qanday qatnashishi to'g'risida izoh berilgan. U quyidagidir. Alloh taolo Qur'oni Karimda deydi: "Iz yuhi robbuka ilal malaikati anni ma'akum fasabbatul ladzina amanu sa'ulqi fi qulubil ladzina kafaru ar-ru'ba fadribu fawqal anaq wadribu minhum kulla banan." Ya'ni Parvardigoring farishtalarga men sizlar bilan birgaman. Bas mo'minlarni sobit qadam qilinglar. Kofirlarning yuraklariga albatta men qo'rquv solaman. Bas ularning bo'yinlariga uringlar va har bir bo'g'inlariga zarba beringlar deb vahiy tushirganini eslanglar. Zarbal anaq, zarbur riqob, zarba kulla banan so'zlarning ma'nosi kuchli hujum qilishdir. Bunda nishonning to'g'riligi ham nazarda tutiladi. Bu haqda 2-3 rivoyat uchraydi. Bu mavzuga tegishli rivoyatda farishtalarning mavjudligi va ularni qurish to'g'risida zikr qilingan.
bu narsa tushning bir shaklidir va ularning, ya'ni farishtalarning jangi ham ularning xatti harakatlariga yarashadir. Ya'ni farishtalarning jangi o'q va nayzalar bilan bo'lmay, ularning sha'niga yarasha bo'ladi. Farishtalar hech qanday o'q yoki qilichni ko'tarmaganlar. Bu narsalar ruhoniy ko'z bilan mushohada qilinadi, jismoniy yoki moddiy ko'z bilan emas. Payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallam va sahobalar mushohada qilganlar xuddi shunday Alloh taolaning avliyolariga ham ko'rinadi. Valiyulloh shoh sohib farishtalar qanday urushishadi, ular Alloh taolaning tasarrufida qanday bo'lishadi, buni izohlab shunday deydi: Quraysh yetakchilari Naxladagi voqeadan g'azablanib, o'zlarini tutolmadilar va ana shu voqea keyinchalik bo'ladigan janglarga sababchi bo'ldi. Bu janglarda Quraysh kofirlarining halok bo'lishi to'g'risida ilohiy taqdir amalga oshdi. Alloh taolo farishtalarning ish amallari bizning ish amallarimizdan farqli va ularning jang qilish uslubi bizning jang qilish uslubimizdan boshqacha bo'ladi. Badr nomli joyida dushmanning bir baland joyini qarorgoh qilib olishi, payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning past joyini qarorgoh qilib olishlari, sahobalarning oz soni dushmanga ko'rinmasligi, yomg'ir yog'ishi, sahobalarning har bir o'qi o'z mo'ljaliga tegishi hamda to'g'ri nishonga tegib zarar keltirishi, dushmanning sarosimaligi, sahoba-i kiromning birdamligi, ularning sobit qadamlilik bilan jang qilishi, bularning barchasi farishtalarning tasarrufida bo'lish mo'jizasi edi. Bu haqda Alloh taolo payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga quyidagi so'zlar bilan xabar bergan edi: "Iz tastaghisuna robbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin minal malaikati murdafin." Ya'ni sizlar o'z Parvardigoringizga faryod qilayotganlaringizda u men albatta sizlarga ketma-ket keladigan 1000 farishta bilan yordam beraman degan va'dasi bilan iltijolaringizni qabul qilganini eslanglar. U yana yozadi: Nabiy sallallohu alayhi vasallamning duolari mustajob bo'lishi natijasida zohiriy vositalarda o'zgarish yuz bergan. Shunda ham bir ajoyib uzviy bog'liqlik ko'rinadi. Uning barcha qismlariga ko'z yugurtirganda Alloh taolo farishtalarining lashkarlari ishlayotgani ko'rinadi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni eng xavfli vaziyatda kim eson omon Makkadan chiqardi, kim makkaliklarni g'aflatda qoldirdi, so'ngra kim ularni Savr g'origa olib kelib, u zot sallallohu alayhi vasallam izidan tushishdan umidsiz qilib qaytardi. Kim payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni sog' salomat Madinaga yubordi, u qanday qilib islom taraqqiyotining eng muhim markaziga aylandi. U davom etib yozadi: Hazrat Abbosning hijratidan so'ng Makkada mushrik bo'lib yashashi, ammo payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga nisbatan hamdardlik tuyg'ularini ko'rsatish, u zot sallallohu alayhi vasallamga Madinada Makka Qurayshlarning yomon maqsad va rejalaridan xabardor qilib turishi, bu ham farishtalar tasarrufining bir qismidir. Ya'ni farishtalar shunday ishlaydi. Bu barcha voqealarning orqasida farishtalar undovi bor edi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam g'azotlari hamda u zot sallallohu alayhi vasallamning muvaffaqiyatlari iymonni kuchaytirguvchi va Qur'oni Karimning inni mumiddukum bi alfin minal malaikati murdafin degan oyatini tafsillab beradi. Shoh sohib yana davom etib yozadi: Men Sahih Buxoriyni birinchi xalifa Hazrat Maulana Nuruddin sohib roziyallohu taala anhudan boshdan oyoq to'liq o'qidim. Xuddi shunday Qur'oni Karimni ham ko'p marotaba boshdan oyoq eshitdim va o'qidim. Birinchi xalifa roziyallohu taala anhu farishtalar to'g'risida bayon qilib shunday derdilar: Nuruddin ham Alloh taolo farishtalari bilan ham kalom bo'lish sharafiga ega. Farishtalarning tizimi o'ta keng. Insoniy kuch-quvvatlar hamda malakalardan har bir quvvat va malaka uchun farishtalar tayinlangan. Ko'rish quvvati
eshitish quvvati, sezgi quvvati, ushlash quvvati, aql va ong va o'ylash quvvati bilan farishtalarning madadi hamda qo'llovi bo'lmasa, bu kuchlar befoyda, balki zarar yetkazguvchi bo'ladi. Insonning barcha iste'dod va kuchlari farishtalar sababli foydalidir. Yana davom etib yozadi: o'q yo nayza, yaxud turish, o'tirish, aql va ong o'z o'rnida bo'lgandagina va uzoqlikda hamda yaqinlik musofasini to'g'ri bilgandagina o'z nishoniga yetadi. Agar insonning aql ongi va qalbiy kuchi o'rnida bo'lmasa, o'q nishonga tegmaydi. U yana davom etib yozadi: birinchi xalifa radhiyallohu taolo anhu shunday derdi: har bir aqliy va jismoniy kuch bilan Alloh taolo farishtalari tayinlangan. Ularning bu aloqasi har bir insonning kuch-quvvati hamda uning kufr va iymon sharoitlariga nisbatan oz yoki ko'proq bo'ladi. Qur'oni Karim ularning sonini Badr jangida 3000 va Uhud jangida 5000 deb bildirgan. Bu farq o'rin va joyning turliligi hamda topshirilgan ishning muhimligi sabablidir. Badr jangida dushmanlarning soni oz, Uhud jangida esa ko'proq edi. Shuning uchun bu vaziyatga ko'ra xavf-xatar ko'proq bo'lishi sabab muhofaza qilish uchun farishtalarning ko'proq sonda nozil qilinishi va'da berilgan. Alloh taolo deydi: "Va man nasru illa min indillohi, innalloha azizun hakim." Va'da qilingan ilohiy yordam Alloh taolaning aziz hamda hakim sifatlariga tegishlidir. Bu ikkala sifat yaxshi chora-tadbir, komil g'alaba va barqarorlikni taqozo etadi. Shunda yordam vositalari halqalari bir-biri bilan chambarchas bog'langan bo'ladi. Ularda izchillik va mustahkamlik mavjud bo'ladi. Ular mustahkam ilohiy tadbir bilan kuchli hamda mustahkam qilinadi. Demak, ana shu farishtalarning jang qilishlari to'g'risida izohidir. Alloh taolo farishtalar to'g'risida: farishtalar jang qilishayotgan edi, ammo o'zlari urushmayotgan edi, deydi. Ba'zi rivoyatlarda farishtalar kimlarni urgan va jarohatlagan bo'lsa, ular sahobalar qo'lidan jarohatlangan kishilardan ajralib turardi deb yozilgan. Bu noto'g'ridir. Darhaqiqat farishtalar insonning kuch-quvvatlarini to'g'ri yo'lga boshqarib, ularni o'rinli ishlatishadi. Farishtalar tomonidan shunday qilinganda farishtalarning jang qilishi tushuniladi. Hazrat Yahya Hazrat Muoz ibn Rifo ibn Rofidan rivoyat qilgan. Hazrat Rifo Badr jangida qatnashganlardan edi. Uning otasi Hazrat Rofi esa Aqaba baytida qatnashganlardan edi. Hazrat Rofi o'z o'g'li Rifoga shunday derdi: "Men Aqaba baytida ishtirok etishga qaraganda Badr jangida qatnashishimni o'zimga sharaf deb hisoblayman. Badr jangida qatnashish nihoyatda yuqori e'zozli narsadir." Hazrat Rifo ibn Rofi Jamal va Saffin jangida Hazrat Ali bilan birga bo'lgan. Bir rivoyatga ko'ra, Hazrat Talha hamda Hazrat Zubayr lashkar bilan Basra tomon chiqqanlarida Hazrat Abbos ibn Abdul Muttalibning zavjasi Ummul Fazl binti Haris Hazrat Aliga ularning chiqishi to'g'risida xabar qildi. Shunda Hazrat Ali dedi: "Taajjublanarli narsa shuki, odamlar Hazrat Usmonga hujum qilib, u zotni shahid etdi. Hech qanday majburlanmay menga bayt qilishdi. Men ularni bayt uchun majbur qilmagan edim. Odamlar menga bayt qilishdi. Talha hamda Zubayr ham menga bayt qilganlar. Endi ular lashkar bilan Iroqqa jo'nab ketdilar." Shunda Hazrat Rifo ibn Rofi dedi: "Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam vafot etganlarida biz ansorlar xilofatga haqliroqmiz deb o'ylagandik. Zero biz Nabiy sallallohu alayhi vasallamga ko'maklashganmiz va dinda maqom martabamiz yuqori. Biroq sizlar biz muhojirmiz, biz birinchilarmiz. Biz payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning do'sti va yaqin kishilarimiz. Biz sizlarga Allohni eslatib deymizki, sizlar Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga o'rin bosirlikni talashmanglar deb aytgan edingiz. Sizlar yaxshi bilasizlar, u payt biz xilofat masalasini tark etdik
biz bahaslashmadik va xilofatga itoat etdik. Biz komil itoat qildik. Bunga sabab shuki, haq ustida amal qilinayotganini, Alloh taolaning kitobiga ergashilayotganini va payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning sunnatlari qoyim bo'layotganini ko'rib, rozi bo'lishimizdan tashqari bizda hech qanday chora yo'q edi. Bizga bundan boshqa nima kerak edi? Biz sizga bayt qildik, so'ngra undan voz kechmadik. Endi siz qarshilik qilgan kishilarga ko'ra yaxshiroq va azizroqsiz. Siz endi bizga buyuring. Shu asnoda Hajjoj Ansoriy keldi. U dedi: "Ey Amirul Mo'minin, vaqt qo'ldan boy berilishidan oldin bu masalaning oldini olish lozim. Agar men o'limdan qo'rqsam, jonimga hech qachon rohat nasib etmasin. Ey ansorlar guruhi, sizlar oldin Nabiy sallallohu alayhi vasallamga yordam berganingizdek, ikkinchi marta Amirul Mo'mininga yordam beringlar. Xudoga qasamki, ikkinchi yordam birinchi yordamdek bo'ladi. Ammo bu ikkala yordamdan birinchi yordam afzalroqdir." Bu kishi Hazrat Amir Muaviya amirligining dastlabki kunlarida vafot etdi. Demak, bu sahobalar zikri edi. Men o'tgan xutbaga tegishli bir narsani ham ochib bermoqchiman. Bu voqeani yanada oydinlashtirmoqchiman. Hazrat Ammor to'g'risida Hazrat Amr ibn Os uning shahid bo'lgan paytida o'z qayg'u va tashvishini bildirib, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Ammor ibn Yosirni isyonchi guruh qatl etadi deb marhamat qilganlarini bayon etgan edim. Hazrat Amr ibn Os Amir Muaviya guruhida bo'lgani sabab tashvishlangan edi. Hazrat Ammorni shahid qilguvchi kishilar esa Amir Muaviyaning askarlari edi. Qisqasi, ba'zi kishilar agar bu isyonchi guruh bo'lsa, unda ne sababdan uning nomi hurmat bilan tilga olinadi deb savol berishadi. Jamoat adabiyotlarida ham Amir Muaviyaga o'zgacha hurmat ehtirom bildiriladi. Birinchi narsa shuki, sahobaning maqom martabasiga binoan kim kechiriladi, kim kechirilmaydi deb qaror chiqarish bizning ishimiz emas. Qanaqa tushunmovchilik yoki xatolik sabab bu afsuslanarli voqea yuz bergan bo'lsa, uning muomalasi Alloh taolaning qo'lidadir. Uning oqibatini ham musulmonlar ko'rganlar. Bu savollar u davrda bo'lgan kishilarning miyalarida ham tug'ilar edi. So'ngra ular o'zlarining tashvishlarini uzoqlashtirish uchun duolar ham qilsalar kerak. Ya'ni bir sahoba ikkinchi sahobaga qarshi urushgan. Ular Alloh taoladan rahnumolik ham so'ragan bo'lsalar kerak va Alloh taolo ularga rahnumolik qilar edi. Chunonchi bir rivoyat Abu Zuhadan quyidagicha naql qilinadi. Amr ibn Sharjil Abu Maysara Hazrat Abdullah ibn Mas'udning iste'dodli shogirdlaridan bo'lgan. U shunday tush ko'rgan edi. Bir ko'k bog' bor. Unda bir necha chodirlar o'rnatilgan bo'lib, ularda Ammor ibn Yosir ham bor edi. Yana bundan tashqari boshqa chodirlar ham bor. Ularda Zulqala bor edi. Abu Maysara bu qandoq bo'ldi? Bu kishilar o'zaro jang qilishgan-ku deb so'raganida unga bu kishilar Alloh taolani o'ta ko'p kechirguvchi deb topdilar. Shuning uchun u yerda to'planishdi deb javob berildi. Demak, bu ishlar Alloh taolaga topshirilgan. Bu ishlar hamda nizolarga o'z qalblarimizdan joy bermasligimiz kerak. Ana shu ishlarga qalblardan joy berish va janglar sababli qalblardagi uzoqlashish ko'payib ketaverdi. Hamda bo'linish paydo bo'lib turdi. Natijalarini biz bugun kuzatmoqdamiz. Bu narsalar biz uchun ham saboqdir. Biz bu narsalarni qalblarda joylashtirish o'rniga birdamlikka qoyim bo'lib turaylik. Men bir marta Hazrat Muslih Maud radhiyallohu anhu ga iqtibosan Amir Muaviyaning bir voqeasini bayon etgan edim. Shunda arab mamlakatlaridan bir kishi menga u isyonchi va qotil guruhining boshlig'i edi. Siz uning nomini nima uchun shuncha hurmat bilan tilga olasiz deb yozgan edi.
Demek u kişi için ham yukarıdaki rivayetdagi tuş yeterli cevaptır. Zira Allah Teala'nın mağfiret hamda rahmeti o da kengdir. Biz o'z ishlarimizni uddalashimiz kerak. Ular haqida o'y fikr bildirishga qaraganda o'zimizni isloh qilishimiz lozim. Hazrat Masih Maud alayhissalom ham ba'zi joyda Hazrat Amir Muaviyaga nisbatan maqtob so'zlarni aytganlar. Demak, biz ham bu solih kishilarning xatolariga nisbatan fikr bildirishga qaraganda ulardan saboq olishimiz kerak. Hazrat Amir Muaviya to'g'risida shunday bir rivoyat uchraydi. Hazrat Ali va uning o'rtasida jang bo'layotgan edi. Nizolar cho'zilib ketayotgan edi. Ushbu vaziyatda Nasroniy podshoh endi musulmonlar zaif, ularga hujum qilish kerak deb reja tuzdi. Hazrat Amir Muaviyaga bu ma'lum bo'lgach, u shunday dedi: "Agar siz shunday qilsangiz, unda bilib oling, Hazrat Alining bayrog'i ostida urushadigan eng birinchi askar men bo'laman. Men uning bayrog'i ostida sizga qarshi urushaman." Demak, aqlingizni ishlating. Qisqasi, sahobalarning maqom martabasi ana shu. Alloh taolo bizga kuch-quvvat bersinki, biz doimo hamjihat bo'laylik, birdamlikda qoyim bo'lib turaylik va solih amallar bo'yicha olg'a qadam tashlaguvchi bo'laylik. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.